Demak, do'stlar, soat 12 bo'lyapti. 12 bo'lishiga qaramasdan siz aziz patrichiklarimiz uchun energiya bilan obzorlarimiz boshlaymiz. Misol uchun, bu qatorimizdagi oyoq kiyimlarning narxi aralashma narxda. Mana bu oyoq kiyimlar kiyganda juda zo'r turadi. Narxi 150 ming so'mdan. Bularimizdan mana 150 ming so'mdan. Xitoyda ishlab chiqarilgan. Buni har xil rasetkalari bor mana. Mana bu rasetkasi bo'ladi. Mana. Xo'p, endi keyingisi bu qatorimizdagi hamma narsa Xitoyda ishlab chiqarilgan, razmerlari 36 dan 40 gacha bor. Misol uchun, samba krossovkalarini bilgan o'zi biladi, bilmagan ham bilmaydi xullas. Narxi 130 000 dan, razmerlari 36 dan 40 gacha bor. Bularimiz bo'lsa narxi 120 000. 120 000 so'mdan. Buni ham har xil rasvetkalari bor, modellari har xillari bor. Bular ham narxi bir xil, to'g'rimi? Da. Mana 120 000 so'mdan. Endi mana bunga qaranglar-da mana.